assalomu alaykum efirda ichki ishlar vazirligi axborot ah xizmatining haftalik dayjisi studiyada nulufar to'raxonova ichki ishlar vazirligi tizimida sodir bo'lgan xabarlar tafsiloti bilan yaqin daqiqalar davomida tanishingiz mumkin mustaqil davlatlar hamdo'stligi hududlarida uyushgan jinoyatchilik va jinoyatchilikning boshqa xavfli turlariga qarshi kurashni muvofiqlashtirish bo'yicha byuroning mustaqil davlatlar hamkorligiga a'zo mamlakatlar hududida tashkil etilganligining 25 besh yilligi munosabati bilan o'zbekiston respublikasi ichki ishlar vaziri general leytenant po'lat bobojonov byuro direktori politsiya general leytenant Alek fedorovich kanalovaga tabrik yo'lladi o'tgan yil yakunlari va joriy yilda belgilangan ustuvor vazifalarning bajarilish jarayonlarini o'rganish maqsadida ichki ishlar vaziri o'rinbosarlarining viloyatlarga tashrifi amalga oshirilmoqda xorazm viloyatida bo'lib o'tgan ana shunday tashriflar tafsiloti navbatdagi lavhamizda ichki ishlar vazirining o'rinbosari polkovnik rustam xatamovning xorazm viloyatiga tashrifi viloyat ichki ishlar boshqarmasi va uning hududiy bo'limlarida xizmat olib borayotgan yoshlar bilan uchrashuvdan boshlandi yosh xodimlarga qaratilayotgan e'tibor va ular tomonidan bildirilayotgan fikr mulohazalar keng muhokama qilinib soha rivojiga munosib hissa qo'shib kelayotgan yosh xodimlar va ularning ota onalarining xizmatlari ichki ishlar vazirligi tomonidan munosib e'tirof etildi ichki ishlar boshqarmasi tezkor ma'lumotlar bo'limi rahbari boshchiligida faoliyat ko'rsatayotgan ishchi guruh tomonidan boshqarma arxivida saqlanayotgan qatag'on yillarda qo'zg'atilgan jinoiy ish va boshqa toifadagi yig'ma jildlarni o'rganish natijasida aniqlangan ma'lumotlar bilan yaqindan tanishib o'tildi va bu borada qo'shimcha topshiriq va tavsiyalar berildi vazir o'rinbosari qatag'on qurbonlari muzeylarini maktablarda ham tashkil etish shu orqali ajdodlarimizning vatan himoyasi yo'ldagi jasoratini yoshlarga ko'rsatish zarurligini aytib o'tdi ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan xodimlar uchun imtiyozli kredit asosida qurib berilayotgan ko'p qavatli uy joylarni topshirish tadbiri ham o'tkazildi yaqinda qurib bitkazilgan navbatdagi zamonaviy uylar o'z egalariga topshirildi tashrif yakunda xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasida general mayor davron nazarmuhammedov boshchiligida o'tgan yil amalga oshirilgan ishlar va kelgusida bajarilishi kerak bo'lgan ustuvor vazifalar yuzasidan yig'ilish o'tkazildi ichki ishlar vazirligi rahbariyatining viloyatlarga tashrifi davom etmoqda selfi manya bu atama bir necha yil avval yoshlar o'rtasida keng tarqalib so'nggi vaqtlarda muomaladan chiqib borayotgan edi biroq o'n beshinchi yanvar sanasida temir yo'l vagonlaridan birida sodir bo'lgan navbatdagi ko'ngilsizlik aynan selfiga tushish istagi sabab bo'lgan hozir shu haqda 15 yanvar sanasida temir yo'l vagonlaridan birida sodir bo'lgan navbatdagi ko'ngilsizlikka aynan selfiga tushish istagi sabab bo'lgan ichki ishlar vazirligi transportda xavfsizlikni ta'minlash bosh boshqarmasi toshkent janubiy vokzalda xavfsizlikni ta'minlash bo'limi navbatchilik qismiga kelib tushgan xabarga ko'ra voqea joyiga chiqib o'rganish ishlari olib borildi aniqlanishicha sergeli bekatining uchinchi yo'lida turgan vagon ustiga selfiga tushish maqsadida chiqqan ikki ming ikkinchi yilda tug'ilgan mehribonlik uyi tarbiyalanuvchisi yuqori kuchlanishli tok urushi oqibatida qattiq jarohatlangan jarohat o'ta jiddiy bo'lib tananing to'qson uch foizi ikkinchi va uchinchi a b darajali termik kuyish uchinchi darajali bosh miya yopiq jarohati tashxisi qo'yilgan endigina 19 yoshni qarshi olgan yigit uchun bu albatta katta sinov hammamiz uni tezroq oyoqqa turib faol hayotga qaytishini istaymiz biroq oqibatini o'ylamay bosilgan qadam ijtimoiy tarmoqni hayratlantirish uchun o'z hayotini xavf ostiga qo'yish qanday oqibatlarga sabab bo'lishi boshqa yoshlarga dars bo'lishi kerak mutaxassislarning ta'kidlashicha poyezd vagonlari ustidan o'tgan elektr simlarida 27000 volt kuchlanishga ega elektr toki harakatlanadi bu esa inson hayoti uchun o'ta xavflidir shunday ekan nafaqat elektr toki va poyezd vagonlari bilan bog'liq balki boshqa holatlarda ham albatta kattalar maslahati hamda xavfsizlik qoidalariga rioya qiling ijtimoiy tarmoqlarda baxmal tumanida yashovchi fuqaroning video murojaati tarqaldi mazkur shaxs tuman ichki ishlar bo'limiga chaqirilganligi va u yerga boradigan bo'lsa tirik qaytmasligini bildirib rahbariyatdan yordam so'ragan ha ushbu fuqaroning ichki ishlar bo'limiga chaqirilgani rost biroq uning hayoti uchun hech qanday xavf mavjud emas bugun 18 yanvar kuni baxmal tuman ichki ishlar bo'limi Addelga chaqirgan borib boradigan bo'lsam u yerdan tirik qaytmasligim tayin mazkur holatning yuzaga kelishiga sabab video murojaat muallifi yer mulk kadastr davlat korxonasi baxmal tumani filiali sobiq boshlig'iga ijtimoiy tarmoq orqali uydirmalar tarqatish shan va qadr qimmatini kamsitish yo'li bilan tuhmat qilgan shu bois unga nisbatan prokuratura tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan ichki ishlar bo'limi tergovchisi telefon orqali hamda advokat va profilaktika inspektori bilan birgalikda turar joyiga borib tuman ichki ishlar bo'limiga kelishi zarurligini tushuntirganda ham fuqaro u yerga borishdan bosh tortgan qisqasi unga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilgandan xabar topib ijtimoiy tarmoqlarda shovqin ko'tarish yo'li bilan vaziyatdan chiqishga uringan o'zini bloger sifatida e'tirof etayotgan ijtimoiy tarmoq faoli esa mazkur vaziyatni to'liq o'rganmasdan faqatgina murojaat egasining fikridan kelib chiqqan holda tayyorlangan video materialni internetdagi sahifasiga joylashtirgan mazkur xabarni tarqatgan blogerga nisbatan o'zbekiston respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 189 yuz prim ikkinchi moddasiga ko'ra javobgarlik masalasi ko'rib chiqiladi jinoyat ishi qo'zg'atilishiga sabab bo'lgan holatning yakuniy tafsilotlari haqida esa jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati albatta rasmiy ma'lum ma'lumot beradi ayrim hollarda go'sht mahsulotlarini ruxsat etilmagan tartibda transport vositalarida tashish holatlari kuzatilmoqda afsuski bundan birinchi o'rinda iste'molchilar aziyat chekishi mumkin jizzax va samarqandda ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan ana shunday holatlarning oldi olindi jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi patrul post xizmati va jamoat tartibini saqlash boshqarmasi karantin tadbirlarini ta'minlash bo'linmasi xodimlari tomonidan sangzir 15 yo'l patrul xizmati maskanida isuzu rusumli transport vositasining yukxonasi tekshirilganida veterinariya sanitariya talablariga zid ravishda 39 bosh qo'y 28 bosh echki va 1 bosh qora mol go'shtlari olib ketilayotganligi aniqlandi samarqand viloyatida ham karantin tadbirlarini ta'minlash bo'linmasi xodimlari shu kabi holatga duch keldi yuqori nuqta yo'l patrul xizmati maskanida Nexia avtotransport vositasi tekshirilganda orqa yukxonasi hamda salon qismida veterinariya sanitariya talablariga zid ravishda hech qanday hujjatlarsiz kelib chiqishi noma'lum bo'lgan taxminan yuz kilogramm parranda go'shtlari borligi aniqlandi ushbu go'sht mahsulotlari veterinariya ma'lumoti bo'lmaganligi sababli tekshirish maqsadida muzlatgichlarga joylashtirilib holat yuzasidan tegishli hujjatlar rasmiylashtirildi joylarda ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor tadbirlar natijasida bir nechta giyohvandlik moddalarining savdosi bilan bog'liq holatlar aniqlanib hodisa ishtirokchilari daliliy ashyolar bilan qo'lga olindi farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi jinoyat qidiruv boshqarmasi tezkor xodimlari o'zida saqlab kelayotgan gashish giyohvandlik moddasiga o'xshash moddani 12 million so'm pul evaziga maxsus xaridorga sotgan shaxsni qo'lga olishdi ushbu fuqaro yashash xonadonida yashirib qo'ygan giyohvand moddasini o'z ixtiyori bilan ichki ishlar bo'limi xodimlariga topshirdi mazkur moddalar 190.1 gram to'qson gashish giyohvandlik moddasiga o'xshash modda ekanligi aniqlandi shuningdek qo'shtepa tumani solijonobod mahallasida yashovchi fuqaroning xonadoni ko'zdan kechirilganda 2 dona shisha idishda giyohvandlik vositasiga o'xshash moddani qonunga xilof ravishda saqlab kelayotganligi aniqlanib tekshirib ko'rish uchun olingan moddaning sof vazni yetmish to'qqiz grammni tashkil qilib marixuanna giyohvand moddasi ekanligi aniqlangan olmaliq shahar ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan shaharning sumbula ko'chasida maqsadsiz yurgan shaxs xolislari ishtirokida ko'zdan kechirilganda uning o'ng qo'lida bo'lgan qora rangli selofan paket ichida vazni bir kilogram besh yuz uch gramm marixuanna giyohvandlik moddasi borligi aniqlanib ushlangan xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi jinoyat qidiruv boshqarmasi va davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan o'tkazilgan reyd tadbiri davomida oqdarband qishlog'i ittifoq mahallasida yashovchi fuqaro maxsus xaridorga 2000 aqsh dollari evaziga 55 gram gramm o'pi giyohvandlik moddasini sotgan paytida ushlanib tegishli tartibda hujjatlashtirildi aniqlangan holatlar bo'yicha tegishli tartibda jinoyat ishi qo'zg'atilib tergov harakatlari olib borilmoqda ayni vaqtga qadar e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi shu kabi boshqa ma'lumotlar bilan ichki ishlar vazirligining ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalari orqali ham tanishishingiz mumkin e'tiboringiz uchun rahmat salomat bo'ling